sifatli, lekin nisbatan byudjetli, arzonroq bo'lsin serdichkalar deganlar uchun Jako brendidan ushbu modelimiz. Ushbu modelimizni sifati narxiga qaraganda ancha yaxshi. Usti temir, tishlari temir, ichi esa sinkdan tayyorlangan. Ya'ni nima uchun sink? Mayli usti temir bo'lgan taqdirda ham, lekin qishda, nam havolarda ichi zanglab, kalit kirganda buralishi qiyin bo'lib, muammo tug'dirmasligi uchun byudjetli bo'lsa ham, lekin ichiga sink materialidan foydalanilgan. Bu sizni ortiqcha ovoragarchilik, qiyinchilikdan xalos qiladi va sizga ushbu serdichka uzoq yillar sifatini yo'qotmasdan xizmat qilishini ta'minlab beradi. Ya'ni bemalol nafaqat uy ichi, balki fasad uchun ham qo'llasangiz bo'ladi. Buni o'lchami ham 25, 10, 35. Alyumin eshiklar uchun mo'ljallangan standart serdichkamiz. O'zining komplektidan bunda ham 3 ta temir kalit chiqadi. Qulflar, serdichkalar, kalitlar, umuman barcha turdagi aksessuarlar sizga qiziq bo'lsa, sahifamizga obuna bo'lishni unutmang. Odisher sizga barcha turdagi serdichkalar, qulflar va barcha turdagi aksessuarlar haqida ma'lumot berishda davom etadi.